بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عزيز قدردانلار bugün küller içinde Allah subhanahu wa ta'ala bizler üçün mübarek ve bayram kılıp bergen Cuma günü de didarlaştırıbımız uşbu uluh Allah'ın maskerlerinden bugün Ubay ibn Ka'b radiyallahu anhu ta'ala'nın namlarına koyulgen hadi Mescid-i Nebavi'de Mescid-i Müslümanların Mescid'i de didarlaştırıbımız Allah subhanahu wa ta'ala bugünkü Cuma mev'izemizini barchamizga manfaatli qilsin. Bugun O'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo bo'limi fatvo hay'ati tomonidan payg'ambar alayhi salatu vasallamning so'nggi vasiyatlari, ya'ni hajjatul vado, xutbatul vado to'g'risida inshaalloh gaplashamiz. Islom tarixi Nabiy sallallohu alayhi vasallamga ilk vahiy nozil bo'lishi bilan boshlangan. Payg'ambar alayhi salatu vassalom Makka-i Mukarramada dunyoga keldilar va o'sha joyda katta bo'ldilar. O'z zoti sharifni atroflarida zulm, jaholat, bir qancha insoniy tabiatga muvofiq kelmaydigan holatlarni ko'rib, Payg'ambar alayhi salatu vassalom har doim fikr qilardilar, o'ylardilar. O'zlari omonatdor, yetimlarga mehribon, miskin bechoralarni ko'ngliga qaragan, qo'ni-qo'shnidan holidan xabar olgan inson bo'lganlar. Mazlumning yonida turganlar, zolimning qarshisida bo'lganlar. O'ta hikmat berilgan zot edilar, hatto vahiy kelgunga qadar ham. Bu hikmatni ko'p tarix asarlarimizda ko'ramiz. Payg'ambar alayhi salatu vassalomga o'sha Makka-i Mukarramadagi Ka'ba-i Muazzamani qayta qurish hodisasida mana shu eshikdan kim kirib kelsa o'sha qo'yadi deb janjalni shu bilan to'xtatgan Quraysh qavmi Payg'ambar alayhi salatu vassalom kirib kelganda Hajarul Aswadni siz qo'ying deyishganda Payg'ambar alayhi salom muborak to'llarini yerga qo'yib Hajarul Aswadni uni ustiga qo'yib, har bitta 12 ta urug'dan bittadan odam chaqirib, ko'tarib olib borib o'zlari qo'yganlari. Hali payg'ambarlik yo'q. Hali risolat kelmagan payt, lekin hikmat shu darajada bo'lgan. Odamlarni birlashtirishga bo'lgan harakat, insonlar ichidagi zulmga barham berish, nima qilsak bu odamlar to'g'ri yo'lda bo'larkin degan tashvish Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni tinch qo'ymasdi. Tamamıyla harakatları, sakonatları, yürüştürüşleri şunge karatılgenini. Hatta 40 yaşga kirar kirmez, adamlar içiden çıkıp geçişlikini, adamlar içige aralaşmaslikini oylep kaldılar. Şunun için tahannüs degen ibadet var, peygamberlerge, peygamberlerden yani risalat kemesinden oldun, özleri ibadet, kigen ibadetleri. Haddi g'orga chiqib hech kim yo'q joyga borib olib tafakkur qilish. Allohni yaratgan narsalarga qarab Allohni qudratini, azamatini his qilish. Bu ham ibodat. Tafakkur ibodat. Alloh subhanahu va taolo Duha surasida va vajadaka dollan fahada dedi.
Ve vecedeke dallen. Resulullah ne etiyipti? Sizni adaşken halde taptik. Fehede. Hidayet kıldık deyipti. Biz bir yakışı bilemiz ki peygamber adaşken buluşu mümkünmez. Hatta cumhur ulamalar eytedi ki peygamberler risalet kemestan oldun ham himoyalangan bo'ladi. Fakat risalattan oldingi hayatı İslam ümmeti uchun sünnet bo'lmaydi. Risalattan keyin sünnet, odat, farz, vacib qolgan amallar joriy bo'ladi. Alloh taolo Rasulullohni favajadaka dollan deyapti. Sizni adashgan holda topdik. Fahada va hidoyat qildik deyapti. Mana shu oyati karimani agar biz sababi nuzulini o'rganmasak, agar biz bu oyati karimaga salaf ummatning ulamolari aytgan ma'nolarni ko'rmasak, bizni payg'ambarimizni adashganga chiqaradigan dushman uchun eng katta sabab bu. Shuning uchun islom ulamolari mana shundan, mana shunga o'xshagan minglab misollarni xavotiridan Qur'onni bilmagan odam Qur'ondan gapirmasin deydi. Sizga bitta dushman kelib aytsa, seni payg'ambaring adashgan bo'lgan desa, yoqasiga yopishasiz. Lekin oyat o'qib bersa nima qilasiz? Favajadaka dollan. Sizni biz adashgan holda topdik, fahada hidoyat qildik. Alloh taolo hidoyat qildi. Endi mana shu o'rinda har bir insonga aytilgan gapni o'zining sig'asi bor. Bizning o'zbek tilimizda biroz bu ma'noda masalan ayol erkakka xitob bir xilimizda, lekin ruslarda jenskiy mujskiy rod bor, arablarda muzakkar muannas bor. Xitob qilinuvchiga xitob qarshida turgan odamning mavqifiga ko'ra ma'no aytiladi. Rasulullohga agar Alloh taolo siz adashgan edingiz, sizni hidoyatga topdik desa, bu adashgan siz bilan bizni adashgan ma'nosimizda emas. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim valladdallin. Bizni adashib ketganlar yo'lida qilmagin degan duoni Fotihada o'qiymiz. Payg'ambarimizga va vajadaka dollan. Sizni adashgan holda topdik, fahada hidoyat qildik deyapti. Ana endi biz payg'ambarga aytilayotgan adashish ma'nosini nima ekanligini ulamolardan so'rashimiz kerak. İmam Tabari, Qurtubi, Sa'di, bir qancha mufassirlar İbn Kasir İmam Tabari'dan oladi. Tarixul İslomni muallifi Zahabiy keltiradi. Bu joydagi adashish Rasululloh xalqlarni qaysi yo'l bilan yorug'likka olib chiqsam bo'larkin deb yo'l topolmay turgandilar. Ana shuni Alloh taolo adashib yurudingiz deyatdi. Bizni ya'ni inson zotini qanday qilib yorug'likka olib chiqsam bo'larkin, qaysi yo'l bilan bu insonlarni to'g'ri yo'lga olib chiqsam bo'larkin deb islohot uchun dastur qidirib yurgan edilar. U dasturni Alloh taolo nima qildi? Fahada Qur'on nozil qilib Payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiy nozil qilib yo'lni ko'rsatdi. Rasululloh boshqa adashganlarni singari emas edi. To'g'ri yo'lga odamlarni qanday qilib olib chiqsam bo'larkin deb turgan edilar. Alloh taolo hidoyat qildi. Qur'onning bu ilk oyatlari, Duha surasi ilk oyatlardan. Shu o'rinda yana ba'zi narsani aytib ketamiz. Ba'zi odamlar chiqyapti. Sünnet gerek emas, hadis gerek emas, sababı nüzul gerek emas, bizga nima Qur'on yetadi deyapti. Qur'on yetadi degan odamni olib kelib, Qur'oni Karimdagi ba'zi oyatlarni aytib, mana shunga menga ma'no aytib ber, bir-biriga bo'lgan aloqasini bog'lab ber desangiz, hech kim bog'lab bera olmaydi. Qur'onni o'zini o'qigan odam uni orqasidagi fonni, orqasidagi voqealikni bilmasa, nima haqida gap ketayotganligini mutlaqo bilmaydi. Duha surasının başını qarayın. Vadduha ve'l-leyli izâ seca ma vadda'aka rabbuka ve ma qala. Duhaga qasam. Çoshgohga qasam. Ve'l-leyli izâ seca tun qorong'iligi qoplab olishiga qasam. Tun qoplab olishligiga qasam. Alloh taolo duhaga qasam. Tunning qorong'iligi o'rab qamrab olishiga qasam ma vadda'aka robbuka va ma qala
Rabbingiz sizni terk kılgeni yok, taşlap koygeni yok. Şimdi insaf bilen ayetin bu ayetlerini birbirine münasebeti ne mi? Ne mi? Duhage kasam, keçke kasam, sizde Rabbiniz taşlap koygeni yok, terk kılgeni yok. Arkasındaki fonunu bilmese, bu ayet ne mi sebepten çükenliğini bilmese, kanaka mana ayet edin? Ayet almaydı mana. Mungokşegen minglab misallar var. Ayet almaydı mananı. Oşan üçün bizge, Kur'an ve sünnetten amel kılışımız üçün en asan din İslam dini. Lekin gepirişlikte en kıyın talimat İslam talimatı. Hafli. Bilmegen narsasını gepirip halalını haram kıp koyuşluğu. Bilmegen narsasını gepirip bravunin kanını halal kılıp unge katillikini fatva bir varışı mümkün. Bilmegen narsasını aralaşıp İslam'ını, itikatını, dünya ve ahiretini buzvarışı mümkün. Şunun için İslam talimatları da bu da dakik itibarlı buluş gerek. Olmasa kıynalıp kalırdı. Allah Teala bu duha sonrası değil mi buna kadir dediyse ulamalar bunu takitleydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a birinci ayetler nazil bugenden keyin bir neçe müddet ayet kemiye koyar. Şunda Peygamber aleyhissalatu vesselam müştak bulup keçeleri uhulemezden ta çoşgah geçe közleri intizar. Kaçan vahiy kelerken, kaçan vahiy kelerken deyip kütardılar. Bir kança müddet, hatta ki müşrikler gap tarkattı. Ana Muhammed'in hudası terk kıldı. Şimdi Muhammed'e vahiy kemeye koydu. Ana bu Muhammed yalgancı buldu. Deyip gap tarkattı. Şunda Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bu ayetler nazil buldu. Ve duha degeni çoşgah geçe, Osmanlılar'a karaysız, kaçan vahiy kelerken deyip çoşgahlarını sana götürüpsüz o. وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى keçesi bilen uhulemezden Allah'ın vahiyisini kütüb oturup sizi o şey keçelerge kasam Rabbiniz sizini terk kılgeni yok deyipti. Bana ayetinin umumi manasını karayın. Ayetinin arkasındaki fonunu karayın. Bunu bilmezden durup kanak kılıp Kur'an'dan gepiradı adam. Gepirse düşmenge hizmet kıp koyadı. Düşmen bitti saval veredi. Bahadır ben köp tekrarlayıp mı? Bizni içimizdeki Müslümanlarga hiç kimnin küçü yetişi mümkünmez. Mümkünmez. Taşkarıdan küçü yetişi mümkünmez. Eğer küçü yetkendeydi bugünkü imkaniyeti bilen İslam dinini Allah kaçanı yeryüzüden yok atvargen bulardı düşman. Taşkarıdan hiç kimni küçü yetmeydi bizge. İlla biznin zayıf nuktemiz içkerimiz. Bilmegen adam bilmedim deyiş gerek. Bilgen adam ortaya çıkıp gepiriş gerek. Ve bilgenge bilmegen ergeş gerek. Başka yol yok. Bizim İslam'ın talimatı, bizim şeriatının talimatı ilim asasıge, sanat asasıge kurulgen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ge nazil bugün Kur'an vahiyler 23 yıl müddet türlü sebepler bilen, türlü hadiseler bilen nazil buldu. Bazen hiç kandayı sebepsizden ayetler nazil buldu. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını 13 yıl Mekke-i Mükerreme'de Rabbim Allah deyişlerine yol koyuşmadı. Davetlerine karşı çıkıştı. Ve hatta tuğulup üsken joylarından haydep çıkarıştı. Canlarına tahdit kılıştı. Mekke-i Mükerreme'den hicret kılıp Medine'ye ketişlerine mecburlaştı. Peygamber aleyhissalatu vesselam Medine'ye çıkıp yetkenlere de özlerinin töşeklerine Hazreti Ali radıyallahu anh'unu yatkızıp yetkenler. Sahabenin fidakarlığını karayın. 12 uruğdan katiller kollarına kılıç alıp keçkorunda kırıp gelip töşeklerine yatken zatını öldürüşünü kas kılıçtı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a bu vahiy arkalığı bildirildi. Ve hicretke çıkıp yeterkenler müşriklerge bir az tedbir olarak ular keç kalışlarını tahminleş olarak yotken caylarge Ali'ni yotkızdılar. Ali'ye ettiler ki Medine'de görüşemiz dediler. Ali radıyallahu anh'dan soruşken ki siz Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın köşeklerge yotken peytinizde ornularge yotup durgen peytinizde nahat ölümden korkma diyeyiz degen de yok degen. Ne mege? Çünkü Resulullah Medine'de görüşemiz dediler.
bu aniq edi, meni hech kim o'ldira olmasa edi. Shuning uchun yoqdim degan. Iymonni qarang. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Madinaga kelganlaridan keyin ham mushriklar tinch turgani yo'q. Avval o'zlari hech narsa qila olmadi, keyin atrofdagi barcha arablarni musulmonlarga qarshi qayrashdi. Ma'lum, hammamiz bilamiz, Badr g'azoti bo'ldi. Badr o'ylanmagan, kutilmagan vaziyatda musulmonlar jangga chiqib qoldi. Nima qildi? G'alaba qildi. Birinchi fath. Undan keyin Uhud g'azoti bo'ldi. Uhudda musulmonlar zohiran yengildi, lekin ma'nan u ham bizga yutuq edi. Nimaga? Chunki Uhuddagi xatoni endi takrorlamasligimiz uchun bo'lgan edi. Undan dars olsak, Uhud ham bizga g'alaba aslida. Keyin Ahzob hodisasi, undan keyin Ahzob mag'lub bo'ldi. Ahzobdan keyin payg'ambar alayhi salatu vasallam 8-chi hijriy sanada Hudaybiyada sulhga erishdilar. Sulhni hammamiz bilamiz. Mushriklar bilan musulmonlar o'rtasida sulh tuzildi. Sulh. Endi tinchlik asosida kun ko'ramiz. Hech kim bir-biriga dinini majburlamaydi, lekin to'sqinlik ham qilmaydi. Xohlagan musulmon bo'lsin, xohlamagan musulmon bo'lmasin, bizni musulmonlarni eng katta yutug'imiz tinchlik. Agar tinchlik bo'lsa, islomning ya'ni jozibasi, islomning haqiqati har qanday inson tabiatiga muloyim kirib boraveradi. Mana shu tinchlikka ya'ni janjalga aylantirib yuborishlikka harakat qilayotganlar islom dushmanlarining xizmatiga xizmat qilayotganlar. Ular qachon janjal bo'lsa, urush bo'lsa, to'polon bo'lsa, odam o'ldirilsa, musulmonlar qoni to'kilsa, islomni yomon otlik qilishlik uchun bahona qidira topadi. Yaqinda bittasi qo'yib qo'yibdi Hidoya Sharifni. Internetda ko'rgan bo'lsanglar kerak, Hidoya Sharifni tarjimasi chiqdi. Shu joyda murtad o'ldiriladi, falon qatl qilinadi degan matnlar bor. Shu matnlarni qo'yib qo'yib, mana islom dinini manbalari qotillik manbasi deb ko'rsatyapti. Endi ma'lum endi troll ular, kimligi ma'lum odamlar, islomdan mag'rib mashriq qadar uzoq odamlar, o'zini musulmonman degan bilan islomning, shariatning ustidan kulgan odamni islomi qolmaydi. Xo'p, odam o'ldirish haqidagi u gaplarga nima deysiz desa, har qanday davlatda inson o'ldirishlikka kerak bo'lgan jazo strukturalari bor. Siz qaysi davlatni yoqtiryapsiz? Amerikanimi? Amerikaning 30 ga yaqin shtatida odam o'ldiriladi hozir. Eng kuchli rivojlangan davlatlardan bittasi qaysi hozir? Xitoymi? Xitoyda pora olganni o'ldiriladi. Koreyada o'ldiriladi. Qaysi Angliyada, Yevropada, qaysidir davlatlarda, shtatlarda qonuni bor, o'ldiradi uni. Jinoyatchining jinoyatini bekitib, unga berilayotgan jazo bilan odamlarni qalbida rahim uyg'otishga urinish mu'minlarning ishi emas. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda la ta'khud ra'fatun fi dinillahi degan. In kuntum tu'minuna billah. Agar Allohga iymon keltirgan bo'lsangiz, jinoyatchiga berilayotgan jazoda jinoyatchiga rahmingiz kelmasin degan. Jinoyatchiga jazo berilmasa nima bo'ladi? Savol. Nima bo'ladi? Qotil keldi, uyingizga kirdi, Alloh asrasin, farzand bola chaqangizni, ayolingizni o'ldirdi. Nima qilish kerak uni? Boshini silab biz mehribonlik dini deyishimiz kerakmi? Hidoyada shularni ko'rsatyapti. Xoin bizni mamlakatni sotib, bizni dushmanlarga hamma informatsiyamizni yetkazayotgan quloq. Jazolamaslik kerakmi uni? Jazolaydi shariat. Faqat o'sha strukturalarni yig'ib ko'rsatib, islomni qotillik dini deyotganlar yolg'onchilar. Yolg'onchilar. Endi islomni faqat qotillik dini qilib ko'rsatayotganlar bizni ichimizdagi yosh bolalar. O'sha dushmanning nog'orasiga o'ynayotganlar. Endi bildingizmi silsilani qayoqqa bog'lanayotganini? Bizni kitoblarimizda o'sha jazo strukturalari hammani qo'lida masligi ham aytilgan, hidoyada ham aytilgan. O'sha qotilga jazo berishlik qozini mahkamani ishi. Hamma aralasha olmaydi, samasub joiz emas deydi shariat. Lekin bizni ichimizdan yaqinda mana men bir misolni keltirdim.
Suriye'de İdlib'de bo'layotgan hodisalarni. Avvaldan aytib kelardik buni. Avvaldan, hoy, o'tda jihad degan narsa yo'q. O joyda borganlar hammasi siyosiy qo'g'irchoqlar, siyosiy o'yinchoqlar, siyosatning qurbonlari deb kelardik. Necha bora ko'rsatdik. Mana musulmon musulmonni o'ldiryapti. Isbotla deyishdi. Ancha oldin ham isbotlagan edik, ovozlari bilan ham qo'yib bergan edik. Bular bir-birini qonini to'kib, bir-birini qonini halol qilib olib, Turkiyaga borib, bir biznesmenning molini o'zlashtirib qochib ketib, keyin Abu Salohga telefon qilishib, anu odamdan pulni olib ber deyishib, u odamni borib o'ldirib qo'yishib, qancha ishlarni ko'rsatgan edik. Yaqinda yana shunaqangi janjal to'polon, ikkita musulmon bir-birini o'ldiryapti. Demokratiya bo'ladi Idlibda. Gapimni yozib qo'ying. Idlibda demokratiya o'rnatishmoqchi, yaqinda saylov ham qilishadi, ko'rasiz. Shuni gapirsak, bizni munofiq deyapti. Biz musulmonlarga ichiga kirib olgan munofiqimizmiz. Musulmonlarning qonini, jonini, obro'sini, sha'nini, dinimizning haybatini himoya qilamiz desak, munofiq bo'ldik. Na'udzu billah. Endi bir jinnini gapini olish shart emas. Ana jinni chiqib gapiribdi yana. Abdulloh Zafar degani. Men munofiqmishman. Yaxshi ham shariatda jinniga gapiga e'tibor berilmaydi. Qozi uni guvohligini qabul qilmaydi. Uni atrofida uni gapini qabul qilib yurganlar zotan jinni. Bitta imom o'rtog'im bor. Shu aytadi, mahallamizda deydi bir folbin bor deydi. Eshigini tagida 200 ta mashina navbat kutib turadi, folbin. O, endi vodiyda u. Toshkent nomerli deb qo'yadi. Navbat qilib o'tiradi deydi. Uni akasi bilan men o'rtoqman deydi imom. Akasi aytar ekan imomga. "Ey o'rtoq" der ekan, "meni ukammi rasman hujjati bor jinni degan." Ukamni jinni ekanligini men yaxshi bilaman, lekin ani kelyotgan odamlar sog'lom-ku ular aqli joyida-yu. Desa imom yo'q, ular undan ham jinni. Bu Abdulloh Zafar ham shunaqa, Zafarni jinni ekanligi rasman tasdiqlangan. Uni hamma biladi, mahallasi biladi, dadasi biladi, onasi biladi, qo'shnisi biladi uni jinniligini. O'tda yashayotgan imom biladi uni jinniligini. Endi unga ergashayotgan odamni kimligini ko'ravering. Endi unga gapimiz yo'q. Islom birodarlar, mana shu tashqaridan qilinayotgan xuruj dushmanchilikka har doim bardosh berib kelgan. Lekin ichkarida birodarlar, biz ichkaridan vaziyatni berib qo'ymasligimiz kerak. Islomning tushunchalarini shuni uchun biz ahamiyatini doim urg'ulaymiz. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Hudaybiyadan keyin Bani Bakr degan qabila bilan Bani Azraq qabilasi o'rtasida tanlov bo'lib qoldi. Bani Bakr qabilasi Qurayshning shartnomasiga qo'shildi. Bani Azraq payg'ambar alayhisolatu vasallamning musulmonlarning shartnomasiga qo'shildi. Ular o'rtasida jahiliyatda qon da'vosi bor edi, ikkita qabilaning o'rtasida. O'sha qon da'vosi bilan o'rtada janjal chiqib ketdi. Hudaybiyaning Hudaybiya sulhi buzildi xullas. Buzilgandan keyin payg'ambar alayhisolatu vasallam hijratning 10-yili Hijratning 10-yilida Makka mukarramaga yo'lga chiqdilar. Haj niyati bor, Makkani fath qilish niyati ham bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Makkaga albatta lashkar tortib borishligini, o'zlarining tug'ilgan yurtlarini mushriklarning istilosidan ozod qilishlikni niyat qilganlarida Madina ahliga aytdilarki, hech kim bu hodisani tashqariga chiqarmasin. Chunki Makka ahllari tayyorgarlik qilsa urush bo'ladi, urush bo'lsa qon to'kiladi. Qon to'kilishini oldini olish, ularni tayyorgarliksiz vaziyatda bossak kam qon to'kiladi, to'kilmaydi qon. Biz Makkani olamiz dedilar. Shunda Xatib ibn Abi Balta'a radhiyallohu anhu sahobalardan Badrda qatnashgan inson. Badrda qatnashgan sahobalarga Alloh subhanahu va taolo if'alu ma she'tum degan.
Hohlaganinglarda qilinglar degan. Jannatga kiradi ahli Badr. Ahli Badrni Alloh subhanahu va taolo va'dasini berib qo'ygan. Xotib ibn Abi Balta'a Makka-i Mukarramaga ketayotgan yurishni maxfiyligini buzib qo'ydi. Bir joriyani oldi, qo'liga xat yozib, tezda Makka'ga yetqaz, qarindosh urug'larimga ayt, biz yaqinda boryapmiz, ehtiyotini qilsin. Shunday askar bilan, shunday lashkar bilan boryapmiz, hech kim qarshi chiqa olmaydi, dedi. Bu xatning xabari Rasulullohga vahiy orqali keldi. Jibril aytdilarki, xat ketdi Makka'ga, ushlang. Hazrat Ali'ga aytdilar, ikkita odamni qo'shib berdilar, orqasidan yugurib borib joriyani ushlashdi. Joriyadan xatni olishsa, qarasa Xatib ibn Abi Balta'aning xati. Ahli Badrning xati. Qaytib kelishib endi Xatib qatl qilinadi deganda payg'ambar alayhisalom, "Hoy, hoy" dedilar, "Bu ahli Badr bu. Badr ahlidan bu. Ey Xatib, nimaga bunaqa qilding?" dedilar. Deganda, "Ya Allohning rasuli, qarindoshlarimni o'yladim" dedi. Qarindoshlarim yana qarshi chiqsa, qatl bo'lib ketmasin, ehtiyotini qilsin deb o'yladim dedi. Kechirdilar. İslam'ın noto'g'ri tushuntirayotganlar, kim kofirga yordam bersa, kim vatanni sevaman desa, kim o'zining qavmi qarindoshlarini tashvishini qilsa kofir bo'ladi deyapti hozir. Xavorijlar chiqargan bu gaplarni. Agar xavorijlarning gapiga labbay desangiz, Xotib ibn Abi Balta'a kofir bo'lib qoladi. Uni kofirni kechirgan ham kofir bo'lib qoladi. Rasulullohni ham kofir deyapti bular. Na'udhu billah. Nabi sallallohu alayhi va sallam Makka-i Mukarramaga yo'lga chiqdilar. 140 mingga yaqin odam qo'shilgan. O'sha askar 10 mingdan oshiq askar Madinaning askarlari, atrofdan 130 mingga yaqin musulmonlar jamoasi labbaykallohumma labbayk bilan Makka-i Mukarramaga qarab yurdilar. Makka-i Mukarramaga yetib kelishganlarida ularga qarshi chiqadigan hech kim qolgani yo'q, qarshi chiqishlikni imkoniyati ham yo'q. Payg'ambar alayhisolatu vasallamga holatlarini, vaziyatlarini ko'rganda Abu Sufyon hali musulmon emas. Abu Sufyon ya'ni qiltillab turibdi. O'rtada bo'lib qolgan. Nima qilishi bilmaydi. Abbos bilan birga turganlar. Abbos radhiyallohu anhu kim? Rasulullohning amakilari. Abbosga qarab turib, seni jiyaning erishgan dunyo obro'siga dunyoda hech kim erishmagan. Bu haybatni qara dedi Rasululloh. 140 ming muvahhid bo'lgan musulmonlarning ichida labbayka allohumma labbaykni aytib kelyaptilar. Tasavvur qiling, inson tarixida o'sha kungacha bunaqa bo'lmagan edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallamni ko'rib Abu Sufyonning radhiyallohu anhu ning qalblariga haybat tushdi. Ey Abbos, jiyaning erishgan martabaga hech kim erishmadi dedi. Shunda Abbos aytdilarki, bu martaba emas, bu vahiy, bu nubuvat dedilar. Abbos radhiyallohu anhu iymonga kelgan edilar, musulmon edilar, faqat Makkada yurardilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlarining xabarchilaridan biri sifatida Abbosni Makkaga qo'yib qo'ygandilar. Iymonlarini yashirardilar, Makkadagi hodisadan xabar berib turardilar. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga hech kim qarshi chiqqani yo'q, hech kim. Illa uchta odam tayyorgarlik qildi. Bittasi Ikrima ibn Abi Jahl. Ya'ni ikkita o'rtog'i bor uni. Yosh yigitlarida ular, Abu Jahlning o'g'li. Ular ham musulmon bo'lmagan edi hali. Ular bir joydan qurol aslaha oldi. Endi o'yladiki, atrofiga odam to'plandi deb o'yladi. Kelayotgan odamning sonidan xabari yo'q. Sonidan, haybatidan xabari yo'q. Tayyorgarlik qilib, qilichlarini olib, qalqonlarini olib, arabcha she'rlarni aytib, bizga keldi dushman, biz unga qarshi chiqamiz qilib bir-birlarini hayajonlantirib turuvdi. Xotini aytdi, meni eshitishim bo'yicha u kelayotgan odam tupursa ko'milib ketasanlar dedi. Bu qilich bilan chiqishing uyoqda tursin, u odam juda katta dedi. Keyin xotiniga qarab, sen bizni rujulatimizdan shubha qilyapsanmi dedi. Asa katta gapirdi. Keyin birdan vodiydan chang to'zon ko'tarilib, odamlarning otlarning oyog'i eshitilib ko'rina boshladi-yu. Ko'ringanda payg'ambar alayhisolatu vasallam yaqinlashib kelganda aytdilar, kim Abu Sufyonning uyiga kirsa omonda, kim o'zining uyiga kirib eshigini qulflab olsa omonda dedilar.
Şunda İkrime vaziyatını kurdu, kılıççı taşladı, yugurup uyga kirib xotinga aytdi, eşiğini qulpla dedi. Deganda xotin aytdi, hali nima deb turadingiz dedi. İkrime radıyallahu anhu ma'lum keyin musulmon bo'lganlar Yarmuk g'azotida shahid bo'lganlar Abu Jahlni payg'ambar alayhi salatu vasallam tushlarida ko'rgan edilar. Abu Jahl jannatda tushlarida ko'rgan edilar. Keyinchalik İkrime musulmon bo'ldi, Abu Jahl kofir holda dunyodan o'tganda o'sha ko'rgan tushim o'g'liga nisbatan ekan deganlar. İkrimaning jannati ekanligi to'g'risida sahih hadislarda rivoyatlar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam Haccatul hacını kıldılar, Arafat'ka keldiler, Ramazan ayda yolga çıkkallar, keyin şu yol yolakay bo'lgan hadiselerden keyin hac. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın umurları mabeynide kılgen birinci hacları ve ahirgi hacları. Ve barchamiz bilemiz bunu Haccatul Vada namı bilen meşhur, vidalaşu hacı. Çünkü Peygamber aleyhissalam hamma gaplari de vidalaşuge dalalat kılardılar. İbn Hişam'ın Siretun Nebaviye kitabıda başka kitaplarda ham keltirilgen Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadılar. Arafat'ta turup eyyuhannaz isma'u kavli fe inni la adri la alli la alqakum ba'da ami hada bi hada al mevqif abada. Oy insanlar gapimge kulak salinler. Bundan keyin sizler bilen qayta ko'rishishligimni aniq bilmayman. Endi ko'rishmasam kerak sizlar bilan. Yaxshilab gapimni eshitib olinglar deb gap boshladilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning bu gaplari vidolashuv edi. Alloh subhanahu va taolo payg'ambar alayhi salatu vasallamga bu imkoniyatni berganda to qiyomatga qadar sizni bizlar uchun eng muhim ta'limotlarni gapirdilar. Birinchi ta'limotlari ayyuhannas inna dima'akum va amwalakum va a'rodakum haromun alaykum yoki alaykum haromun atillarda har xil keldi. Ey insonlar, bu yerdagi insonlardan murod musulmonlar aslida. Sizlarning qoninglar, sizlarning molinglar va sizlarning obro'yinglar bir-biringlar uchun haromdir dedilar. Payg'ambar alayhi salatu vasallam buni bekorga gapirmagan edilar. Chunki inson zoti birovning molini o'ziga halol qilib olish, birovning obro'sini o'ziga halol qilib olish, hatto birovning qonini to'kishlikni o'ziga halol qilib olishlikdan seskanmaydi. Bunday tabiatli insonlar bo'lishligini bilgani uchun Payg'ambar alayhi salatu vasallam vidolashuv hajjida qondan, moldan, obro'dan ehtiyot bo'linglar, insonning sha'nidan ehtiyot bo'linglar deyaptilar. Alloh subhanahu va taolo inson qonini harom qildi. Insonning qonini to'kish jinoyat. Yer yuzida eng birinchi qilingan jinoyat inson qonini to'kish. Odam alayhi salatu vasallamning ikki o'g'li hodisasida Qobilning qonini Qobil to'kdi. Bu birinchi qotillik edi. Bu qotillikka qiyomatga qadar kim qo'lini ursa Qobil javobgar bo'ladi. Chunki birinchi qilingan jinoyatga u imzo qo'ygan. Unga boradi. Bir kishini qonini nima uchun to'kiladi? Birinchi o'rinda yo molini o'zlashtirish uchun yoki uni obro'sini halol sanagani uchun. Shuning uchun mol bilan obro' yonma-yon kelyapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam musulmon insonning obro'si, sha'ni, uning qoni va moli singari harom deganlar. O'shaning uchun musulmonga nisbatan qilinadigan tajovuz o'ta og'ir jinoyatlar sirasida sanaladi. Musulmonga tajovuz qilib bo'lmaydi. Musulmonga laqab qo'yib bo'lmaydi. Musulmonni masxara qilib bo'lmaydi. Qur'oni Karim qayerida masxara haqida oyat nozil qilgan bo'lsa, hammasi kofir mushriklar tomonidan. Musulmonlar masxara masxaravoz bo'lmaydi.
Hakkını kabul kımaslık için sizini obro'yingizga tajovuz qilayotganlar müşrikler sistemasiga amal qilayotgan adamlar. Müslüman bunday qilmaydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam aytadilar: "Salatatun min aslil iman." Uchta narsa iymonning aslidan. "Al-kaffu amman qala la ilaha illalloh." La ilaha illalloh degan odamdan saqlanish. Saqlanish degani uni qonini, molini, jonini harom ekanligini bilish. Unga tajovuz qilmaslik. "Wala nukaffiruhu bi dhanbin wala nukhrijuhu min al-islam bi amalin." İkincisi, biz birorta musulmonni gunohi sababli kufrga nisbat bermaymiz, kofir demaymiz. Amal bilan kofir bo'lmaydi odam. Nima bilan kofir bo'ladi? E'tiqod bilan kofir bo'ladi va masxara bilan kofir bo'ladi. İslomni masxara qilgan odam kofir bo'ladi. Shuning uchun o'ziga masxaravozlikni kasb qilib olgan o'zi kasb emas. O'ziga masxaravozlikni kasb qilib olgan odamlarga ham shu joydan nasihat. O birodarlar, masxaravozlik kasb emas, lekin masxaravozlikni ichida islomga aloqador narsalar bilan hazillashmanglar. Dindan chiqib ketasiz. O'zingiz bilmay qolasiz, dindan chiqib ketasiz. Yaqinda bittasi sahnada nomini ham bilmas ekanman, so'rasam aytishdi, Luiza degani bor ekan. Sahnada nikohlayapti bir-birini. Qabul qildim, o'zimni bag'ishladim qilyapti. Sahnada 4000 5000 odamni oldida. Shariat asosiga ko'ra ular musulmon bo'lsa, Luizani eri bor hozir. Nikohni hazili yo'q birodarlar. Nikoh shariatning unsurlaridan. Nikoh Alloh subhanahu va taoloning İnsan zatiga muqaddas aloqa sifatida o'rnatgan narsalardan hazillashib bo'lmaydi bunda. Hazillashgan odam dindan chiqadi. Innahu laqawlun fasl. Bu keskin so'z birodarlar. Va ma huwa bil hazl. Qur'on, sunnat, shariat, islom hazilmas. Hazillashib bo'lmaydi. Odamlarni ko'nglini ko'tarish, chiroyli gaplarni gapirishlikni islom man qilmaydi. Tamam, güzel gapini gapir, odamlarning tabiatini ko'tar. Lekin yolg'on gapirib, islomning ahkomlarini ustidan kalaka qilib, masxara qilib bo'lmaydi, kofir bo'ladi. Yo'q, men kofir emasman desa, unda eri xotin bo'lib qoladi ikkalasi. Boshqa yo'l yo'q. Yoki tavba qilish kerak bu ishidan. Islomni bu 95% musulmon bu xalqimiz. Bizi dinimizga tegmeyler, ho masxaravozlar. Bizi dinimiz bilan hazillashmeyler. Nimani oynasalaring, oynalaring, meni dinimge til tekkizmelaring. Obro shanlaringni tökmelaring, islomga til uzatib. Amal bilan inson İslam'dan çıkıp gitmeydi. Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan İmam Müslim rivayet kılgan hadis, Anas ibn Malik radıyallahu anh rivayet kılgan bu hadisini. Bu juda muhim, ahamiyatli hadis birodarlar, bugungi kundagi hayotimizda bizga kerak bo'ladigan hodisalardan. Çünkü e'tibor bersanglar, oddiy bir jamoa o'zining jamoasiga quloq solmagan odamlarni kofir deyapti hozir. Hizb-i Tahrir'e kirmeseyiz, sizi Müslüman sanamayıp diyorlar. Bitti özlerini Müslüman deydi onlar. Yapıradı, Hizb-i Tahrir'in adaşken taraflarına aitseyiz, sen İslam'a karşı çıkıyıp sen deydi. Sen İslam mı sen? Sen kanakası ki İslam olasın sen. Sen'e karşı çıkan olan kafir bu miydi? Sen bir siyasi partiye sen. Ve halk seni saylamaydı. Nimaga sen o'zi oilangni eplay olmaydigan odamsan? Jamiyatda qanaqa eplaysan? Uzr yo'q degan jamoa bor hozir. Uzr yo'q. Nomi shunaqa. Nimaga uzr yo'q desa, bizga ergashmagan hammasi kofir, ularga uzr yo'q deydi. Bizga uzr yo'q emish. Biz aytamiz, senga uzr bor. Chunki jinnisan. Jinnining uzri bor.
Qanaqasiga unga qo'shilmasak kofir bo'lamiz. O'sha haligi yuzini bijir-bijir qilib olganlar shu uzr yo'qchilardan. Nomini o'zgartirib olgan, asl nomi Oypari bibi. İbrahim muvahhid qo'yib olgan nomini. Asli tagini surishtirsangiz shunaqa odamlar, jamoasining nomi uzr yo'q. Kafir qilishyapti musulmonlarni. Bularning tarixi Hazrati Ali'ni kafir qilgan odamlar tarixiga borib taqaladi. Hazrati Ali'ni qatl qilib olishib biz eng yaxshi amalni qildik degan odamlar. Shunaqa bu g'urur bu, xavfli. Narkomanlarda gap bor ekan-u, bundan ichib ko'rma, chekib ko'rma, keyin qayta olmaysan deb. Xavorijlik ham shunaqa, ularni eshitib ko'rmang, qayta olmaysiz keyin. Lomkasi tutaveradi. Eshitgisi kelaveradi, keyin odamlarning qonini to'kis kelib qoladi. Ular shunaqa xatarli narkomanlar. Ma'naviy ma'noda narkomanlar. Ehtiyot bo'ling ularda. Ilmiy salohiyati yo'q, musulmonlarni kofir deyishdan boshqa narsaga yaramaydi. Tahoratni farzini so'rang, bilmaydi ularning aksariyati. Tahoratning sunnatini, vojibini so'rang, bilmaydi. Lekin odamni qonini to'kish kofirga chiqarishni doktori. Eng zo'ri menman deydi. Men eng zo'r musulmonman, sanlar kofirsanlar. Na'udhu billah. Hajjatul Vado'da Peygamber aleyhissalatu vesselam yana aytdilar. Fa'qilu ayyuhannas qawli. Meni gaplarimni yaxshilab eshitinglar. Fa'qilu degani aqlinglarni ishlatib ko'ringlar meni gapimni. Wa qad taraktu fikum ma in i'tasamtum bihi falan tadillu abada kitaballoh va sunnata nabiyhi. Men o'zimdan keyin shunday narsa qoldirib ketyapmanki, uni mahkam ushlasanglar abadiyan adashmaysizlar. U nima? Allohning kitobi, rasulining sunnati dedilar. Mana shu joyda yana bitta narsani aytib ketaylik. Bu rivoyat Muslim va Buxoriyda yo'q. Taraktu fikum amroyni, boshqa rivoyat bor, unda ham Muslimning rivoyati bor, Buxoriyda yo'q. Muslimning rivoyatida Taraktu fikum amrayni, sizlarga ikkita ishni qoldirdim. Lan tadillu abada in tamassaktum bihima lan tadillu abada. Agar uni mahkam ushlasanglar hargiz adashmaysizlar. Abdu bin nawajiz, aql tishlaring bilan mahkam tishlab olinglar deganlari Muslimning rivoyatida. O'sha joyda kitaballoh va itrati deganlar. Allohning kitobi va mening ahli baytim deganlar. Endi hozir bu xatar balki ko'pchilik ko'rmayotgandir. Men ko'rgan joyim uchun sizlarni oldindan ogohlantirib aytayapman. Bu gapni tarqatish ehtimollari bor. Nimaga? Bizni mamlakatda so'z erkinligi, vijdon erkinligi, fikr hurriyatiga imkoniyat kengayib ketdimi? Hamma xohlaganini gapiradi endi. Biz o'zimizni aqlimiz bilan, irodamiz bilan fidokorlik, vatanparvarlik, millatning g'amini yeyishimiz bilan, to'g'rini tanlash bilan ularga qarshi tura olamiz. Endi bosim yo'q, endi bir kuch bilan ularni to'xtatib bo'lmaydi. Bir jamoat chiqib, hozir Allohning kitobi kifoya qiladi, keyin ahli bayt deyapti. Ahli bayt. Ahli baytni bilamiz, payg'ambar alayhisolatu vasallamning Ali radiyallahu anhu bilan Fatima onamizdan tarqagan avlodlari. Ahli bayt. Tarixda ular Shi'a deb nomlangan. Bir paytlar Rofiza deyilgan. Ular biz musulmonlar bilan, ular ham musulmon, agar kufrga ketadigan gaplarni gapirmasa, Oysha onamizni zinoda ayblamasa, sahobalarni kufrda ayblamasa musulmon ular. Lekin o'sha kufrga ketmagan, lekin bid'at ahli bo'lgan odamlar biz bilan madaniy qonunlar asosida yashayaptimi? Yashayveramiz. Lekin bizni sahobalarimizni, bizni ahli sunna val jamoaning imomlarini, bizni onamiz, Oysha onamizni haqorat qilsa, ularga biz to'xtalaymiz. Ular hozir shu gapni tarqatishyapti. Sahih hadislarning birortasida kitobulloh va sunnatu rasulihi yo'q deyapti. Sahih hadislarda Allohning kitobi va itrati kelgan. Boshqa hadislarda, boshqa rivoyatlarda ahli bayti kelgan. Sahih hadis Muslimda. Ahli baytim bilan sizlarga kitobullohni, Qur'onni qoldiryapman deganlar.
Bundan nima ma'no kelib chiqadi desa, ular aytadiki, biz to'g'ri yo'ldamiz, sizlar bizga ergashinglar kerak demoqchi. Yana odamlarni boshini aylantirishlari mumkin, ogoh bo'ling. O'sha hadisning davomida uzakkirukum ahli bayti deganlar. Bu matn ahli baytni, payg'ambar alayhisolatu vasallamning avlodlarini yaxshi ko'rishimizga dalolat qiladi. Faqat ularga ergashishimizga dalolat qilmaydi. Hadisning davomida ahli baytdan murod Rasulullohning avlodlari, ularga bo'lgan muhabbat. O'rni kelganda qisqaroq aytib ketdim, tafsilotiga shoshilmay, kimdir sizga shunga o'xshagan mavzuni aytib qolsa, "Hey, gap bu yoqda ekan" deb ketib qolmang. İnşallah agar yana bosh ko'tarishsa, biz ham ularga javobini beramiz. Shuning uchun ozgina eslatib ketyapman. Mana bir rivoyatda Kitoballoh va sunnati nabiyihi kelgan. Bu hadis bu. Dorimiyda bor, Termiziyda bor, Siyar kitoblarida bor, Ibn Hishomda, Tabariyda bor, boshqa rivoyatlarda bor. Sahih rivoyatlarda kelgan bizga. Payg'ambar alayhi salatu vasallamdan qolgan meros ilm. O'sha ilmning manbai Qur'on va sunnat. Qur'on va sunnat biz uchun manba va Qur'on va sunnatni qanday tushunamiz degan masala ko'tarilgan paytda mazhab ulamolari chiqib usulni qo'yib berdi bizga. 1400 yildan beri o'sha usul bo'yicha dinga amal qilib kelyapmiz. Ahli sunna val jamoaning adashmasligidagi eng katta yutug'i usulga ergashishligi. Usulimiz bor bizni. Sanadimiz bor bizni. Hozir sizga men Buxoriydan bitta hadisni aytib bersam, men tirik sanat orqali Buxoriyni o'zidan rivoyat qilayotgandekman. Bu sizga faxr ma'nosida emas. Meni ustozim Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh Buxoriyni sanadini Nadviydan olgan. Nadviyning sanadi Navoviyga boradi, Ibn Hajar Asqaloniyga boradi. Ibn Hajarning sanadi Buxoriyga boradi. Buxoriydan gapirar ekanmiz, bizning sanadimiz bor. O'zimizni gapimizni gapirayotganimiz yo'q. Buxoriyning sanadiga borsangiz, Rasulullohdan eshitgandek bo'lasiz. Bugun kitobdan olaveraman, sunnatdan olaveraman degan odamlarni chaqiring, qanaqa sanadi bor ularning? Ishton bog'i ham yo'q. Dindan o'zining shaxsiy fikri, tushunchasi, o'zi to'plab olgan jamoatiga ergashtirish uchun xohlagandek foydalanyapti. Xohlagandek, men bu masalada Maliki mazhabidaman, men bu masalada Hanafi mazhabidaman. Sen umuman mazhabda emassan, aldamasang-chi odamlarni. Mazhabni usuli bor, sanadi bor. O'sha uslubga ko'ra ish qilinadi. Mana masjidni qarang, qaysi uslubda qurilgan desa, me'morchilikni o'zining uslubida qurilgan. Bu joyga Yevropanikini ham aralashtirsangiz, Sharqni ham aralashtirsangiz, G'arbni ham aralashtirsangiz, bino turmaydi. Bitta uslubda quriladi bu. Buni ustasi bitta bo'lgan. Ya'ni buni nazoratchisi bitta bo'lgan. Hamma kelib maslahat beraversa, butga ustun qo'yaylik, bu yoqqa eshik qo'yaylik, bu yoqdan mehrob qilaylik. Bino bo'ladimi? Men u mazhabga ergashaman, bundan ham olaveraman. Sen hiç narsaga ergashmayapsan. Sen o'zingni havoyi nafsingga ergashyapsan. Insof bilan gapir, ko'r. Paypoqqa maqsad tortyapsan. Nimaga? Senga yoqyapti xolos. Shariatda asosi yo'q. Qon chiqsa tahorat sinmaydi. Senga yoqqani uchun. Usuling yo'q senin. Usulü yok adamlarga ergashmaymiz birodarlar. Kitobulloh va sunnatu rasulihidan murod kitob va sunnatni bizga salaf ulamolari qanday tushuntirib bergan bo'lsa, ana shunday ergashamiz. Payg'ambar alayhissalom shuni qoldirdim dedilar. Ayyuhannas isma'u qawli va aqilu va aqilu va ta'lamunna anna kulla muslim akhun lil muslim. Ey insonlar, gapimni yaxshilab eshitib olinglar. Har bitta musulmon boshqa musulmon uchun birodardir. Ah kalimasi aka-ukaga aytiladi. Otadan onadan tug'ilgan aka-ukani ah deydi. Uhuva. Shariat musulmonlarni ota-onadan tug'ilgan aka-ukadek deyapti. Wa annal muslimina ikhwatun, musulmonlar birodardir. فلا يحل لامرئ من اخيه الا ما اعطاه من طيب نفس منه. Musulmon birodaringizni mol mulkini uning roziligisiz olishingiz halol bo'lmaydi. Halol bo'lmaydi.
En çok muammalarımızdan bittesi şu. Karz aladı, yoki savdoga pul aladı, aldı birdi kıladı, adatta pulu birini yaptı da. Ben özüm güvah bogan bitti hadise, 5 yıl buldu şekilli, 5 yıldan beri bittesinin karzı var, kuğu yürüşüptü ortağım. Sonra yedi bir adı kattam abla, üyünü satıp pulunu beri var yani. Yaşap dururken üyünü. Şimdi o 5 yıldan bunu kaçırırken, 5 yıldan kim payda bulup kalıp, bir hesap kitap kılaylık, ben sizge biri bogan bulsam kereydi yaptı. Onda 5 yıl ne ki kaçtı? 5 yıl biri bogan bulsam kaçması değil sen. Ozu karzını soralmasa barıp barıp uzun miki deyip kaladı adam. Müslüman, Müslümanın malını soramazdan, özü razı bulmazdan alışlığı haram. Haram. Müslüman, Müslümanın malıge amanattar buluş gerek. Peygamber aleyhissalatu vesselam Haccatul Vada'da bu sözlerden teşkarı ayollar doğrusu alohida ogohlantirar. Ogohlantirdilar. Eyyuhannas ittaqulloh finnisa. Ey odamlar, xotinlar, ayollar borasida ehtiyot bo'linglar, taqvo qilinglar. Fa innakum innama akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Ey insonlar, ayollar masalasida ehtiyot bo'linglar. Ularni Allohning omonati sifatida olgansizlar. Alloh omonatdan so'raydi. Omonatga xiyonat qilmanglar. Hoy insonlar, Allohning omonatini olgansizlar. Allohning kalimasi bilan fankihu, nikohlaninglar bilan. Va ankihu ayama minkum oyati bilan, an-nikohu sunnati hadis sharif bilan biz ayolimizni o'zimizga halol qilib olganmiz. Bir ağız söz bilen. Vastavsu bin nisai hayra. Ayollarga yaxshilikni vasiyat qilinglar. Fa innahunna indakum awan la yamlikunna li anfusihinna shay'a. Ayollar sizlarni qo'l ostingda sizlarga yordamchi. Ulardan ehtiyot bo'linglar, ularning haqlariga ehtiyot bo'linglar. Ala inna lakum ala nisaikum haqqo. Sizlarni ham ayolinglar ustida haqqinglar bor. Ya'ni erkakni ayol ustida haqqimiz bor. Haqlar bir-biriga muoraz, ya'ni murosa qilinganda oila yuradi. Haqlarda murosa bo'lmasa, har kim o'zining haqqini ado qilmasa, mas'uliyatini bajarmasa, oila yurmaydi birodar. Payg'ambar alayhissalotu vassalom shuning uchun Hajjatul Vado'da alohida buni ta'kidlayaptilar. Aytayaptilarki, ayolinglar ustida sizlarning haqqinglar bor va sizlarning ustingizda ham ayollaringizning haqqi bor. Ayolinglarni ustida sizlarning haqqingiz nima deganda Payg'ambar alayhissalotu vassalom aytdilarki, fa amma haqqukum ala nisaikum. Ayolinglarni ustidagi haqqinglar فَلَا يُطِئْنَا فُرُوشَكُمْ غَيْرَكُمْ. Siz turgan xonadonga boshqa odamni olib kirmaydi. Haqqimiz bu. Bir erkakni ayoli o'sha eridan besoroq xonadoniga boshqa begona erkakni kirgizmaydi. Haqqimiz bu. Kirgizsa u xoyin bo'ladi. Shariatning asosi bu. Bir joyda shuni gapirsam, buni nimaga sen menga tegishtirib gapiryapsan deydi bittasi. Ya senga tegishtirmayapman, sen shunaqa bo'lsang tavba qil. To'g'rimi? Hadis aytayapman men. Ayolga uyingizni topshirib ketasiz. Kalitini berasiz, eshigini quplaysiz, sen uyda o'tirdingiz, ketasiz. Siz qayoqlarda yurasiz. Ayol o'sha xonadonni omonatdori. Omonatga xiyonat qilsa, u haqqi soqiti bo'ladi. Ayol, bizni ayollarda ustida haqqimiz, bizni uyimizga begona odamni kirgizmasligi shart. Wala yudkhinna ahadan takrahunahu
buyutakum. Biz yoktirmagan o'zini qarindoshlarini ham kirgizishga haqqi yo'q. Biz yoqtirmasak. Masalan, ayolingizni qaysidir qarindoshini yoqtirmaysiz. İnsoniy tabiat uni yoqtir deb bo'lmaydi. İnsan qalbiga bir buyruq qila olmaydi. Hurmatini joyiga qo'yasiz. Hurmatini ado qilasiz. Lekin yoqtirmaysiz. Tabiatan yoqtirmaysizmi? Sizdan besoroq uyiga olib kirishga haqqi yo'q. Ayol turmushga chiqqandan keyin ayoliga eng haqli inson kim? Eri. Dadasining ham haqqi yo'q. Akasining ham haqqi yo'q. Onasining mutlaq haqqi yo'q. Men ko'p takrorlayapman, imomlarimiz juda yaxshi biladi. Oilalarning ajrashib ketishligida 90% qaynanalarning roli bor. Qaynana qiz bechara yosh, kichkina bilmaydi, keladi, eriga ko'nikish kerak-ku. Ko'nikadigan fursatda onasi telefon qiladi. Sen deydi, tor qornimga siqqansan, keng uyimga sig'asan, qaytib kelavur deydi. Maqollarni ham to'qib olishgan. Asli sig'maydi, sig'maydi. Ayolning suyanchig'i er bir odamlar. Ayollarga ham xitob shu joyda. Erdan boshqaga suyangan suyanchiqsiz qoladi. Xotin eriga suyanadi. Shu bilan birga erkaklarga ham xitob. Xotin erdan boshqasiga suyana olmaydimi? Siz suyanchiq bo'ling. Turib bering er xotinni oldida. Wala ya'tina bi fahisha. Bu ham haqqimiz. Fahsh ishni qilmaydi. Fahsh ish bugungi kunda chegara bilmas bo'lib ketdi. Qo'lida telefon bor. Siz bilan yashab turgan oila siz yo'qligingizda kimlar bilandir gaplashib ketib qolyapti. Bu juda og'ir holat. O'sha ishni qilsa eriga xiyonat qilyotgan bo'ladi. Odamlar aytadiki, xiyonat faqatgina to'shakda. Yo'q. Siz uyingizni topshirib ketdingizmi? Uyingizdan sizdan besoroq chiqib ketsa, u ham xiyonat. Sizdan besoroq birovga begona erkakka telefon qilyaptimi? U ham xiyonat. Begona erkakni uyiga kirgizyaptimi? Bu ham xiyonat. To'g'ri, u zino qadar emas-da, tarbiyalanish kerak ularni, tarbiya qilishimiz kerak. Islom ulamolari bil ittifoq aytishadi. Bil ittifoq. Hech kim bunda ixtilof qilganligini bilmayman deydi ulamolar. Men o'shani rivoyat qilyapman sizga. Ayol eridan beruxsat ko'chaga chiqishligi mumkin emas. Umumiy ruxsatni berib qolsa, masalan, ba'zi ayollar ishxonada ishlaydi. Ruxsat so'rab qo'ysa, umumiy bo'laveradi u. Lekin er bilmaydi. Masalan, deylik, er safarga ketgan. Qaytib kelib eshikni ochsa, eshik berk. Ochib ko'rsa, hech kim yo'q. Qidirib surishtirsa, xotin ketib olgan Amerikaga. Bu mana shu ishni xiyonat ekanligida ixtilof qilgan birorta ulamo yo'q islom tarixida. Izinsiz bo'lmaydi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda nima dedi? Va qorna fi buyutikunna dedi. Uyni lozim tutinglar ayollarga. O'shaning uchun ayol kishining masjiddagi jamoatda o'qigan namozidan uyining ichidagi o'qigan namozi 27 daraja ustun turadi. Biz masjidda o'qisak ustun turadi-yu, ayollar uyda o'qishligi ustun turadi. Ayollarni yana ustidagi haqqimiz ayol bizga shariat asosidagi ishlarda itoat qilish kerak. Yuqoridagi narsalarda itoat qilish kerak. Uyimizni omonatini himoya qilish kerak. Topshirib qo'ygan mol mulkimizni himoya qilish kerak. Erning obro'si shonini himoya qilish kerak. Erning oila ichidagi mavzularini tashqariga gapirgan ayolda xiyonatdan nasiba bor. Erning aybi bo'ladi hammada ayb. Kim nuqsonsiz? O'zi odatda birga yashaganingizda ayblar ko'rinadi. Uzoqdan chiroyli ko'rinaveradi hammasi. Birga yashagan paytingizda aybingiz chiqadi, xatoingiz bo'ladi, har xil holat bo'ladi. Uni kim ko'radi? Ayol ko'radi.
Hiç kim görmeydi başka. Endi bu ayol sizni aybingizni onasiga aytsa, akasiga aytsa, dadasiga, tog'asiga, ammasiga aytsa, sizni aybingizni tashqariga chiqarayotgan xotin bu. Nima bo'lgan taqdirda ham? Ertaga boshqa odamlar bilan yuz ko'rmas bo'lib ketarsiz, lekin bu xotin bilan yashaysiz. O'shaning uchun xotin o'ylash kerak buni. O'ylash kerak. Hech qachon xotinini aybini yoki xotin erini aybini tashqariga aytmaydi. Nom-nom zikr qilib gapirmaydi buni. Joiz emas. Agar itoat qilsa, yuqoridagi narsalarga itoat qilsa, erkaklarning zimmasida endi ayollarning haqqi paydo bo'ldi. U haq nima? Ularni yemoq ichmog'i, kiyim kechagi, joy bilan ta'minlash. Bu hadisda yemoq ichmoq, kiyim kechak bil ma'ruf kelganda, lekin ulamolar shu hadislarni umumiy jamlamasida ayolning erkakdagi haqlarini bir qancha ekanligini sanashgan. Shulardan biri yemoq ichmoq, haloldan rizqlantirasiz. Haloldan kiyintirasiz. Kiyimini ya'ni chiroyli qilib berasiz. Hatto ulamolar hal 6 oyda ayolga yangi kiyim olib bersin deydi. Kambag'alroq birodarlarimizga bu majburiy emasda, sal puli bor erkaklarga muhim. Endi yana qiziqligi birodarlar. Kambag'alroq oilaning ayollari yaxshi sabr qilib yashaydi-da. Hamma narsasini to'kin sochin qilib qo'ysangiz, isyon boshlanadi. Shikoyatlarni ko'pi shunaqa. Menga ikro olib bermadi deb janjal qilayotganlar bor. Odamlar non bilan kun o'tkazyapti, go'sht yemayapti. Sen ikra yemay tiqilib o'l iloyo. Eriga shunaqa deydimi? Menga ikro olib bering deb janjal qiladimi? Yemog'i, ichmog'i, kiymog'i joy bilan ta'minlanishi kerak, albatta. Sharoitni qilib berish kerak. Keyin tibbiy masalasiga e'tibor qaratish kerak erkakning zimmasida. Tibbiy masalada. Mana shu joyda butun islom ummatiga, musulmon birodarlarimizga, hammamizga vazifa yuklanadi. Nima vazifa? Qizlarimizni tibbiyotda o'qitishimiz kerak, iqtidori borlarini. Chunki ayolimizni qaysi doktorga olib boramiz? Ayol bemor bo'lib qolsa, hamma ayol doktor qidiradi. Lekin o'zini qizini o'qitmayman deydi. Absurd bu birodarlar. Teskari narsa. Biz ayollarimizni o'qitishimiz kerak. Tibbiy mavzuda jamiyatni to'ldirishimiz kerak. Har juma kuni oilasini ko'rib kelishlikka ruxsat beriladi. Har juma kuni. Ayollar borib ko'rib kelsin. Xohlasa. Yo'q, borib ko'rib kelmayman desa, bu o'zining ishi. Er ruxsat bermasa, undan ya'ni uni gapini oyoq osti qilib chiqib ketishligi odobdan emas, lekin shariat ruxsat beradi. Ota-onasini borib ko'rib kelishligiga. Nimaga? Qarindosh urug'chilikdan uzvori bo'lmaydi. O'zi xohlamasa, o'zi borgisi kelmasa, nasihat qilib bor deb turish mumkin-ku, borgisi kelmasa majburlanmaydi. Lekin qarindosh urug'chilikdan uzvorish to'g'ri emas. Dam olaman desa, har 2 yoki 3 oyda dam olgani olib chiqish kerak, imkoniyati borlar. Ta'limiga erkak mas'ul, o'qitish kerak ayolni. Hozir o'qish masalasida bahona qolgani yo'q. Hamma sohani ko'ring, onlayn bo'lib ketdi. Hamma sohada, Qur'onni ham onlayn o'qiy oladi, tibbiy masalalarni onlayn o'qiydi, tibbiyot anaqalari bor. Tajribalarni keyin qilsa ham bo'ladi. Hisob kitob boshqa masalalarda o'qitishligi kerak bo'ladi. Mana shunda e'tibor bering, yuqoridagi payg'ambar alayhi salatu vasallamning tavsiyalariga amal qilsa oila qanaqa baxtli bo'ladi-ya? Faraz qiling, ayolingiz tamomiyla sizni deb yashaydi. Sizga suyangan, aybingizni berkitadi, yaxshiligingizni orqangizdan duo qiladi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga eng birinchi iymon keltirgan odam ayol Hadicha onamiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallam istirobga tushib qolganlar, vahiyning haybatini ko'tara olmay titraganlar. Kelib, o'shaning uchun iqro nozil bo'lganda Jibril kelib qattiq qisgan Rasulullohni quchoqlab. O'sha inson psixologik istirobga tushsa, kimnidir ya'ni mahkam quchoqlashishiga muhtoj bo'ladi. Qaytib kelib titroqlari bosilmayapti. Zammiluni, dassiruni deganlar, meni o'rab qo'yinglar, sovqiyapman deb o'ylaganlar.
Şunda Hadice anamız etkiler ki, ya Allah'ın Resulü, bu peyde Resul ekenlikleri hala ilan etmez. Ben sizge iman keltirdim. Siz yetimlerine halıdan haber alasız. Konu koşunçilikke alaka kalasız. Sile rahimge amel kalasız. Sizni şeytan adaştırışı mümkünmez. Sizge yaman narsa buluşu mümkünmez. Mahkem bulin. Aldıyız demen diye. Amakilere var adı Varaka ibn Nawfal. Uşa adamın kitaptan haberi var. Yürüyün abaraman deyip. Abarıp maslahat kılıp Resulullah'ını aldılar da turup diye. Hani hatınını karay. Hadır bitti kakılsa. Nime kıvalı yaptı hatırlar. Darrab internetke çıkar varadı. Hatın mı şu? Peygamber aleyhissalatu vesselam umurlarını ahır geçe Hadice anamızı esten çıkarma geldiler. Umurlarını ahır geçe. Amr ibn As radıyallahu anhuma Allah'ın Resulü kimi yakış görürsünüz degende Ayşe'ni de geldiler. Erkeklerden degende atasını de geldiler. Lekin Ayşe anamız gelip bir gap yapırsalar Hadice anamızı esler geldiler. Hadice anamızın düganalarını çakarıp düganalarına yakınlarına İtibar karatıp savga salam kılarkenler. Şimdi Ayşe anamıza iterkenler ki Peygamber aleyhissalatu vesselamın ayollarının içi de Hadice'den kure başkasını raş kılmadım de geller. Hatta bir günü erkeğe bu geller de ya Allah'ın Resulü uşa bunun kızıl hatınını isleyi uğrasın mı de geller. Yani hatın kişinin ortası da raşkı böyle düşünün efendim. Dese Peygamber aleyhissalatu vesselam ey Ayşe de geller. Hadice doğrusu yomon gapirma. Hadice hamma meni yolg'onchi degan paytida rost aytdingiz dedi. Hamma o'zini orqaga tashlagan paytida oldimda turdi. Butun molu davlati hayotini men uchun fido qilgan ayol. Hadicega jannatda hech kim ajrda yeta olmaydi deganlar. Nimaga? Birinchi iymon keltirgan odam. Hammamizning ajrimiz bor shu yerdagi Hadice onamizga boradi. Birinci kadem taşıyan ayol. Sıfatını karayın. Peygamberini yanında durmaya. Peygamberini davası için umurunu, hayatını, hammasını fida kıyın. Ayolunu yaksı cennet bir adamlar. Allah subhanahu wa ta'ala Peygamber aleyhissalatu vesselam'a Haccatul Vada'dan keyin umurları iki ayge barıp barmadı. Bana şu Haccatul Vada'nı eğitip durgen peytleri de Yemenlik Abu Şah degen adam ordudan turgan. 100 mingdan aşağı adam hutbeni eşleyipti. Ortada minglab muballiglar var. Abu Şah degen adam ordudan turup ya Allah'ın Resulü bu aytayotgan gaplaringizni menga yazı berişsin dedi. Menga yazı berişsin dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam uktubu li Abi Şah dediler. Abu Şah'ka yazı beringler dediler. Bunu ne için aytayapman? Oşa hadis inkarçıları Roba Royingiz'den kayırdıdır çıkıp kalıp mene salar aytayotgan hadislerini o Medine peytide peygamberinler yazma degen Abu Hurayra'ya yazma degen Umar mene yazma degen hadis var hadisler delilmez dese bu hadis ne aytasız sahih rivayet bu yan keyinçelik yaz degenler hadisini yazı beringler Abu Şahke degenler hadis yazış meselesi mene şu hadiske suyanıp kin terkadı. Peygamber aleyhissalatu vesselam'a ana şu Arafat'ta ahirgi ayet nazil buldu. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. El-yevme akmeltu lakum dinakum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lakumul islame dine. Bugün gününde nimetimi sizlerge tügel kılıp verdim. Dininlerini mükemmel kılıp verdim. Sizler için İslam'dan başka dinge razı mesmen dedi Allah-u Teala. Bizge İslam, hakiki yolçu yıldız, talimat İslam beraberler. İslam'dan başkası kabul bu miydi? Bana şu ayet nazil bugende sahabeler kursan buldu. Çünkü dinimiz mükemmel buldu. İki kıl rivayet var, bittesi de Abu Bekir Siddik radıyallahu anh. Ornalarından turup yığladılar. Onlardan turup çekerek o otu alıp yüzlerini berkitip yığladılar. Adamlar hayran oldu. He Abu Bekir, ne için yığlayıp sen?
Axir dinimiz mükemmel oldu. Aql hamma narsa joyiga yetti deganda bir narsa mükemmel bo'lsa endi nuqson bo'ladi. Dinning oxiriga oyat keldimi? Ha, Rasululloh ketib qoladilar dedi. Keyin hamma yig'lashga tushdi. Chunki Rasulullohni yo'qotib qo'yish juda og'ir edi sahobalarga. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu sahobalar ichida barcha qarindosh urug'lari hammasi iymonga keltirgan odam, iymonga kelgan odam. Hajjatul Vadoda Abu Quhofani olib kelishdi. Abu Quhofaning asl ismi Usmon. Usmon ibn Amir ibn Amr. Abu Bakrning ismlari Abdulloh. Abdulloh ibn Usmon ibn Amir ibn Amr. Nasablari Taymiyaga boradi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bilan Adnonda birlashadilar. O tepada nasabda. Quraysh qabilasidan. Abu Quhofa laqabi Usmonni. Ya'ni Abu Bakrning dadalarining ismi Usmon, laqabi kunyasi Abu Quhofa. Shuni olib kelishdi. 80 dan oshgan ekan, sochlari oppoq, soqollari oppoq bo'lib ketgan. Olib kelib Payg'ambar alayhissalotu vasallamga ro'baro keltirdi. Ya Allohning rasuli, dadam musulmon bo'lmoqchi dedi. Usmonga Rasulullohning qo'llarida iymonga keldi. Kelgandan keyin o'g'il xursand bo'lish kerak-ku. Abu Bakr yana yig'ladilar. "Ho, Abu Bakr, nimaga yig'layapsiz? Dadangiz musulmon bo'ldi axir," desa, "Ya Allohning rasuli, shu dadamning o'rnida Abu Tolib musulmon bo'lganda siz xursand bo'lardingiz," dedi. "Sizni xursandchiligingizni oldidan meni xursandchiligim xursandchilik emas," dedi. Fidokorlikni qarang. Kim o'zidagi o'zining dadasining iymon keltirishini Rasulullohning oldilaridagi Abu Tolibga almashtiradi? Kim? Kim kuchi yetadi bunga? Abu Bakrni kuchi yetadi. Radiyallohu anhu. Hajjatul Vadoda ko'p versiyalari bor, muqobillari bor, ko'p gaplar bor. Menimcha bugungi juma mavizamiz muddati tugab qoldi. 2 oy o'tgandan keyin payg'ambar alayhisalotu vasallam dunyodan o'tganlar, siyosiy ba'zi tushunchalar bor. Hajjatul Vadoda yuqoridagi oyat nozil bo'lgandan keyin qaytib ketayotganlarida G'odir Xum degan joy bor. Makkadan Madinaga ketaverishlikda G'odir Xum degan joy bor, shu joyda to'xtaganlar. To'xtaganlar o'sha joyda yana bir alohida hodisalar bo'lgan. Bu hodisalar bugunga qadar bo'layotgan ba'zi ixtiloflarga dalil qilib keltiriladi. Bularning ilmiy asoslarini inshaalloh kelasi suhbatlarimizda gaplashamiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizdan barchamizga manfaatlar ato qilsin. Dunyo oxiratimizni obod bo'lishiga o'zi tavfiq bersin. Subhanakallohumma va bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث اصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا الى انفسنا طرفة عين parvardigora bugungi suhbatimizni o'zing manfaatli qilgin, xato nuqson kamchiliklarimizni afu qilgin, barchalarimizni musulmon birodarlar bo'lib o'zaro o'rtamizdagi haqlarga amal qilib borishligimizda tavfiq bergin. Ota-onalarimizni o'tib ketganlarni rahmat qilgin, tiriklarini, umrlarini uzoq, ibodatlarini qabul, tanijonlarini sog' qilgin. Oilalarimizni mustahkam qilgin, ayollarimizni omonatdorligini, hayo ibosini o'zing ziyoda qilgin. Erkaklarimizni Alloh subhanahu va taolo o'z ayolini himoya qila oladigan rujulatini o'zing kuchaytirgin. Yoshlarimizga tavfiq, hidoyat, yoshi ulug'larimizni iymonlarini Alloh subhanahu va taolo masalomat qilsin. Barchalarimiz mana shu masjidda xizmat qilib turgan Abduhakim qorakamizni, unda bu zotlardan oldin shu masjidlarda xizmat qilib o'tib ketgan birodarlarimizni, bu masjidni qurilishida mana shunday go'zal tarzda musulmonlarga xizmat qilib turishida xizmat qilgan birodarlarimizni, xizmatlarini Alloh subhanahu va taolo dunyoda ham oxiratda ham ulkan-ulkan qo'shaloq-qo'shaloq ajrlar bilan mukofotlasin. O'zi haq yo'ldan qadamlarimizni toydirmasin. Va sallallohu ala xayr xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. الحمد لله الذي أنعم علينا بأنواع النعم ولطائف الإحسان وفضلنا على سائر خلقه بتعليم العلم والبيان
وفضل الجمعة على العيدين وسائر الأيام كما جاء في الأخبار أن الجمعة حج المساكين وسيد الأيام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بدور معالم الإيمان وشموس عوالم العرفان سيما على الصديق والفاروق وذي النورين والمرتضى عليهم الرضوان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله صدق الله العظيم أي إيمان keltirganlar bir gün Allohning huzuriga boradigan kuningizdan taqvo qiling. Alloh subhanahu va taolo bugun bizlarni dunyo hayotida yashab turar ekanmiz. Har birimizga o'zimizni o'zimizga guvoh qilib qo'ydi. Nima ish qilyapmiz? Qanday hayot kechiryapmiz? Vijdonimiz oldida naqadar mas'uliyatmiz? Alloh subhanahu va taolo bularni bizning zimmamizga yuklab qo'ydi. Har bittamiz qiyomat kunida Allohga ro'baro' bo'lamiz. Bugungi suhbatimizdan so'ralamiz va bugungi hayotimizdagi qilayotgan amallarimizdan so'ralamiz. Bizga Alloh subhanahu va taolo nafaqat atrof chekamizda ibratlarni, namunalarni ko'rsatyapti. Balki o'zimizning hayotimizda ham ko'p ibratlarni bizlarga hujjat qilyapti. Va zariyati zarwa wal hamilati wiqra tuzollarni ko'tarib yuboradigan shamolga qasam deyapti Alloh taolo. Biz bugungi kunda butun atrof chekamizda bo'layotgan bu tuzonni, bu changning tavbasini qilishimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu bilan bizlarni ogohlantiryapti. Alloh subhanahu va taolo bu tuzon bilan orqasidan bizlarga rahmat yomg'irini yog'dirishligini so'rashimiz kerak. Alloh subhanahu va taolo bu dunyoni o'ta kir dunyo ekanligini, bu dunyodan tez kunlarda o'tib ketishligimizni qaytadan ogohlantiryapti. Bu ogohlanishlikni qabul qilgan, o'zini to'g'ri yo'lga yo'llagan, xatolaridan tavba qilgan odamlarga Allohning rahmati bo'lsin. Barakallohu lana va lakum fil Qur'onil Karim. Va sallallohu va sallama ala habibina Muhammadinil Amin. وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله وارحمنا معهم واحشرنا منهم برحمتك يا أرحم الراحمين أقم الصلاة يرحمكم الله Saflarımız beraber olsun, oralarımızda joylar kalmasın. Allahu Ekber.
Elhamdülillahi rabbil alamin, errahmanir rahim, maliki yevmiddin. İyyake na'budu ve iyyake nestaîn. İhdina sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veraddâllîn. Vettîni ve zeytûni ve tûri sinîn ve hâzel beledil emîn. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ Allahu Ekber. سَمِعَ اللّٰهُ لِمَنْ حَمِدَهُ Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanir Rahim, Maliki Yevmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarekte ya zel celali vel ikram. Ufranaka Rabbena ve ileyke.
La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehul mulk ve lehul hamd ve huve ala kulli şeyin kadir. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena takabbal minna hadihi salatana ve fa'anna cemi'an ihsanatiha ve la tadrib biha vucuhana ya ilahe alamin ve ya hayran nasirin tawaffana muslimin ve alhiqna bis salihin. اللهم آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم Parvardigora, bugungi juma ibodatlarimizni qabul qilgin, suhbatlarimizdagi manfaatlarni abadiy qilgin, jannatda ulkan maqomlarga erishtirgin, o'qilingan tilovatlardan hosil bo'lgan ajr mukofotlarini o'tgan duo umidida yotganlarga baxshida qildik. Alloh taolo o'zi ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Birodarlar, mana kecha Chust shahrida ko'p yillar musulmonlarga xizmat qilib kelgan Hafizulloh qori ustozimiz boridilar, Alloh taoloni rahmatiga qovushdilar. Alloh taolo u kishiga ham hisob kitoblarini oson qilsin, qilgan ortlarda qoldirgan xayriyalarini, yaxshiliklarini bardavom qilsin. Ortlarda qolgan musibat zadalarga bizlarga Alloh taolo o'zi sabr jamil bersin. Degan sabrimizga ulkan ajrlar, yo'qotganimizni o'rnini yaxshi xalaf bilan, xayrli xalaf bilan Alloh taolo o'zi to'ldirsin. Bir qancha xatlar bor ekan. Qizlarini haqqiga duo qilaganlar, so'raganlar, farzandlarini haqqiga, bemorlar bor ekan, musofirchilikda yurganlar, yangi ish boshlaganlar, qazdorlar, barchalarini umumiy duo qilamiz. Alloh subhanahu va taolo qizlarini ko'z quvonchi bo'lishini xohlayotgan o'sha solihah iymona qizlarini Alloh taolo ota-onalariga ko'z quvonchi bo'lishini nasib qilsin. Bemor bo'lib yotgan, shifoxonada davolanishda yotganlarga Alloh taolo ojil, komil shifo ato qilsin. Jasadlari, badanlari ibodatga moyil bo'ladigan yaxshi insonlar bo'lib tuzalib chiqishlarini Alloh taolo nasib qilsin. Musofirda yurganlarga, musofirchilikda Alloh taqvoni ularga zodi rohila qilsin. Ahllariga ko'p g'animatlar bilan qaytib kelishlarini nasib qilsin. Ba'zilari ba'zi masalalarni so'rabdilar, inshaalloh ularni o'rnida kelganda gaplashamiz. Hozir endi Alloh subhanahu va taolodan duo qilamiz. Birodarlar, ichimizda albatta duosi ijobat, Allohning do'sti bo'lganlar bor.
şularının dualardan ümit kıyken halde, başımızda bulupturken bana bu her türlü balalarını Allah Ta'ala uzu kurtarsın, halkımızın uzu razı buladiyen halklardan kılsın, yurtumuzun abad yurtlardan, tevhid yengirap duradigen, azallar yengirap duradigen, masjidler, cemaatler tolup duradigen yurtlardan buluşun nasip kılsın. Bütün dünyadaki mazlumlarga Allah Ta'ala uzu nusrat versin. Zalimlerini Allah Subhanahu ve Teala peşanasından tutsun. Onların makr hilelerini, özlerini başlarına bala kılsın. Bütün dünya Müslümanlarını Allah Ta'ala kalplerini ülfet kılsın. Ve sallallahu ve sellem ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.